Har safar topiklarni обзор qilganimizda mana shunaqa qizlar qochib yuradi, o'rtoqlar, bizada kameraga tushib qolmay deb. Xullas, har safar topiklarni обзор qilganimizda onalar qizlari bilan kelishadiki, keyin "Vau, zo'r ekan, kattalar uchun ham variantlar yo'qmikan?" deyishadi. Mana, olib keldik. Hurmatli opa singillarimiz, sizlar uchun ham mana katta variantlaridan keldi. Ichki qismlarini ham ko'rsataman. Materiali вообще dahshat, qizlar, qaranglar. Bular размер limi? Standart. Bular standart, a? Nechigacha to'g'ri keladi? Narxlari 65 000 ekan, lekin ishoninglar, 65 000 emas, 165 000 sotilganda ham narxiga yarasha bo'lardi, chunki вообще sifati zo'r, zo'r. Bu yoq tarafda kichkina variantlari bor. Mana, qizlar uchun variantlarimiz bor. 30 000dan boshlanadi topiklarni narxlari. Mana buni qarang.